Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda Koreyaning ikkiga bo'linish tarixi haqida so'z boradi. Dunyodagi g'oyalar urushining yorqin misoli, o'z davlatchilik uslubining xatoligiga qaramay qat'iyat, har qancha rivojlanish va kuchli tarafdorlar bo'lishiga qaramay ziddiyatga to'la yechim topa olmaslik. Mana shu so'zlar Shimoliy va Janubiy Koreya davlatlarining bugungi holatiga qisqa ta'rif bo'la oladi. Bir millatdan iborat ikki davlat hamon rasman o'zaro urush maqomini saqlab turibdi. Davlatlarning nomlanishi ham juda antiqa. Janubiy Koreya rasman Koreya Respublikasi deb nomlansa, Shimoliy Koreya demokratiyadan asar bo'lmagan holda Koreya Xalq Demokratik Respublikasi degan jarangdor nomni behijolat qabul qilib olgan. Janubiy Koreya butun dunyoga o'z eshiklarini ochib qo'ygan. Bu davlat haqida istagancha axborot olish mumkin. Shimoliy Koreya esa buning butunlay aksi. Boshqa davlatlar muxbirlari bu mamlakatda erkin faoliyat olib bora olmagani kamlik qilgandek, internet ham deyarli uzib qo'yilgan. Mamlakatning rasmiy axborotnomalarida esa AQSh imperialistlarini quvib yuborgan koreys xalqi, millatning porloq yulduzi rahnamoligida erishayotgan mislsiz yutuqlar, tez orada asli Koreya Xalq Demokratik Respublikasiga tegishli bo'lgan mamlakatning janubiy hududlari ham ozod qilinishi haqidagi jarangdor axborotlar tarqatiladi. Janubiy Koreya va qator xorij nashrlari esa Shimoliy Koreya aholisi o'ta abgor ahvolda yashayotgani, hatto ochlik changalida qolgani, davlat boshqaruvida o'ta shafqatsiz tizim minglab odamlarning yostig'ini quritayotgani haqida bong uradi. Qisqa qilib aytganda, har ikki tomon o'z tuzumining mutlaq adolatli ekanligi haqida jar solgani holda, qo'shnisining hududlari aslida o'ziga tegishli ekanligini, ularni ozod qilish muqaddas burchligini ta'kidlashdan to'xtamaydi. Xo'sh, bu qadar ziddiyatlarning asl ildizi qayerda? Hammasi bir asrdan ham nariga borib taqaladi. 1910-yildan toki Ikkinchi jahon urushiga qadar yagona Koreya davlati Yaponiyaning mustamlikasi bo'lgan. Yaponlar bu hududdan turib nafaqat Koreyani, balki Xitoyning katta hududini nazorat qilishardi. Koreyaning bo'linib qolishida aynan mana shu jihat asosiy rol o'ynaydi. Ikkinchi jahon urushi yakuniga ko'ra hududni yaponlardan ozod qilish zarurati tug'ildi. Shimol tomondan sobiq SSR, janubdan AQSh va uning ittifoqchilari Koreya yarim orolini yapon bosqinchilaridan ozod qilishdek ezgu maqsad yo'lida birlashdi. Ular mamlakat hududini 38-paralleldan qoq ikkiga ajratib, ikki tomonga o'z askarlarini joylashtirishdi va tozalash ishlarini boshlab yuborishdi. E'tiborli jihati keyinchalik ikki tuzumni ajratuvchi bu chiziq vaqtincha va shartli ravishda chizilgan edi. O'sha paytlar Koreya davlati uchun ulkan muammoni yechib berishni ko'zlagan bu ikki qudratli davlat keyinchalik bu hudud ulkan qirg'inlar maydoniga, ikki tuzum ziddiyati markaziga aylanishini bilganlarida balki bu davlatga umuman kirmagan bo'larmidi? Xullas, Ikkinchi jahon urushi yakuniga ko'ra 1949-yilning dekabrida anti-gitlerchilar koalitsiyasi tomonidan yaponlarni quvish va Koreya mustaqilligini tiklash maqsadida 38-parallelning har ikki tomonida muvaqqat hukumatlar tuzildi. Janub tomonda AQSh vasiyligida o'tkazilgan saylovlar natijasiga ko'ra Lee Sin-man g'olib chiqqan bo'lsa, shimolda sovetlar tomonidan qo'llab-quvvatlangan Kim Il-sen davlat boshqaruviga keldi. Bir qarashda hammasi reja bo'yicha ketayotgan. Yaponlar quvilib, Koreya mustaqillikka erishgach, barcha murod maqsadiga yetadigandek edi. Ammo bu paytga kelib har biri o'ziga xos tuzum hamda mafkurani targ'ib qiluvchi AQSh va SSR o'zaro sovuq urush davriga kirib ulgurgan. Bir-birlarining har bir harakatiga shubha bilan qarashardi. Bu kayfiyat Koreyaning har ikki rahbarlari qalbidan joy olib ulgurgan. Undan tashqari, Lee Sin-man ham, Kim Il-sen ham allaqachon hokimiyat mazasini totib bo'lgan. O'z o'rnini osonlikcha berib qo'ya qolmasdi. SSR va AQShning yagona Koreya bo'yicha qarashlari avval boshdan yagona va mustahkam kelishuvga ega bo'lmagani uchun bir-biriga zid kela boshladi.
Ular 1947-yilga qadar bu borada yakdil xulosaga kela olishmadi va masala yechimini yangi tuzilgan hamda ulkan umidlar bag'ishlayotgan tashkilot Birlashgan Millatlar Tashkilotiga topshirishdi. Shu bilan birga har ikki davlat o'ziga tegishli hududda harbiy kuchlarni saqlab qoldi. Janub va shimol tom ma'noda ikki tomonga qarab keta boshladi hamda 38-parallel davlatlar o'rtasidagi ramziy jarlikka aylanib bordi. 1948-yilga kelib har ikki tomon o'z konstitutsiyasini qabul qilib oldi va bu konstitutsiyalarda o'z davlatlarining mutlaq hukmronligini ta'kidlagan holda qo'shnisining hududlarini egallab olgan zolimlarni quvib solish muqaddas burch ekanligi aytib o'tilgandi. Shimoliy Koreya konstitutsiyasida hatto mamlakat poytaxti sifatida Seul shahri ko'rsatilgan. Pxenyan esa Seul ozod qilingunga qadar muvaqqat hukumat vaqtincha faoliyat yuritayotgan shahar maqomida edi. Har ikki davlat qo'shnisining huquqlarini tan olmagan holda o'z mafkurasini mustahkamlashga kirishib ketdi. O'sha paytlarda shimolda amalda bo'lgan kommunistik tuzumning davlat boshqaruvida muxolifatlarini shafqatsizlarcha yo'q qilgani haqida ko'p ma'lumotlar yoritilgan. Lekin tarix hozirgi natijalarga olib kelgan demokratik davlat poydevori qurilayotgan o'sha yillarda Janubiy Koreyada ham aksil qarashdagi har qanday inson omadi kelsagina panjara ortiga ravona bo'lgani, odatda dahshatli o'lim topgani to'g'risida yetarlicha faktlarga ega. Li Sinman AQShning qo'llab-quvvatlashini o'z bilganicha tushundi va demokratiyani mutlaq hokimiyatni egallash yo'lidagi bir vosita deb bildi. Unga qarshi har qanday harakat shafqatsiz bostirlar, mamlakat hududidagi qamoqxonalarda minglab odamlar otilishi bilan birga 22 mingdan ortiq odam faqat siyosiy mahbus hisoblanardi. Ma'lumot uchun aytish mumkinki, hatto Yapon mustamlakasi avjiga chiqqan mamlakatning eng qora kunlarida ham Yaxlit Koreyadagi siyosiy mahbuslar soni 12 ming nafardan oshmagan. 1949-yilning 1-dekabrida qabul qilingan qonun hammasidan oshib tushdi. Dushman, ya'ni Shimoliy Koreya tomoniga xayrixohlik bildirgan har qanday fuqaroni shafqatsiz jazo kutadi degan mazmunni beruvchi bu qonunni xohlagancha talqin qilish mumkin edi. Li Sinman 1947-yildayoq shimolda qo'nim topgan xoinlarni quvish, hukumatni ag'darib, hududni ozod qilish hamda yagona Koreya davlatini tuzish shartligi haqida ochiq da'vat qilgandi. Tabiiyki, yagona Koreya rahbari sifatida u yolg'iz o'zini ko'rardi. Kim Ir Sen ham bunga javoban Koreya Respublikasi degan davlat aslida yo'qligini, xalqni janubiy hududda imperialistlar ko'magida uya qurib, hokimiyatni egallab olganlardan qutqarish tez orada sodir bo'lishini ta'kidlardi. Shonli chaqiriqlar faqat qog'ozda qolib ketmadi. Har ikki tomon tarafdorlari ko'magida zo'r berib qurollanishga kirishib ketdi. 1950-yilning 25-iyunida ochiqdan ochiq boshlangan urushning asl sababchisi kimligi, janglar olovini dastlab qaysi tomon yoqqani borasidagi tortishuvlar hali ham davom etib kelmoqda va bu savollarga aniq javobni tarix o'z qariga ko'mib yuborgan bo'lsa ajab emas. Anig'i shuki, har ikki tomon o'z harbiy harakatlarini ilojsiz mudofaa sifatida ko'rsatishga urinar. Raqibining to'satdan uyushtirgan hujumlari haqida rad etib bo'lmas dalillar taqdim etardi. Muhimi bu emas. Shunisi muhimki, kechagina og'a-ini bo'lib, yagona dushmanga qarshi kurashlarda qon to'kkan bir millat ikkiga bo'linib olib, ikki mafkura ostida bir-biriga qarshi shafqatsiz urush boshladi. Dastlab shimol kuchlari katta suratda janubga qarab siljiy boshladi va tez orada poytaxt Seul egallandi. Ammo ularning zudlik bilan g'alabaga erishish hamda janubdagi hukumatdan ko'p sonli norozilarning isyon ko'tarib, shimol kuchlarini qo'llab-quvvatlash rejasi amalga oshmadi. Shunday bo'lsa-da, shimolliklar qadam-baqadam janub tomonga yurishda davom etdilar. 1950-yilning iyun-avgustiga kelib, Janubiy Koreyaning 90% hududi shimol tasarrufiga o'tdi va janubliklar ixtiyorida faqatgina bir yirik shahar, Busan, hozirgi Busan shahri qoldi.
Deyarli hamma shimolning g'alabasi va kommunizm rejimining butun Koreya yarim oroliga tarqalishi aniqligini ta'kidlab turgan bir paytda urushga shu paytgacha maslahatchi maqomida turgan AQSh va uning ittifoqchilari aralashdi. Janubiy Koreyaning 5, AQShning 5 diviziyasi, Buyuk Britaniyaning maxsus brigadasi, 500 ta tank, 1600 dan ortiq turli kalibrdagi yirik o'qotar qurollar, 1120 ta samolyot birlashib, avval tasarrufida 40 ta tank va 800 dan ortiq o'qotar qurol bo'lgan shimol kuchlarini to'xtatishdi. Keyin esa ortga uloqtirib, 1950-yilning 15-sentyabridayoq qarshi hujumni boshlashdi. Kuchlar teng emasdi. Tez orada ittifoqchilar 38-parallelni ham ortda qoldirishdi. Qarshi hujum juda tez natijalar berdi. Kamiga 38-paralleldan 50-60 kilometr nariga 5000 kishilik desant tashlashdi va 20-oktyabrga keliboq poytaxt Pxenyan zabt etildi. Bu urushning o'ziga xos jihati tomonlarning o'ta shafqatsizligida edi. Bir millatning ikki mafkura ta'siridagi og'a-inilari bir-birlarini asir olish mumkin bo'lgan holda ayovsiz o'ldirishar. Asirlar hech bir sababsiz otib tashlanar. Tinch aholi vakillari, ayollar, bolalar uylariga qamab yoqib yuborilar. To'da-to'da qilib suvga cho'ktirilardi. Har ikki tomonda raqiblarning bunday shafqatsizliklari haqida minglab hujjatlar to'plangan va ommaga oshkor qilingan. 1950-yilning sentyabridayoq Shimoliy Koreya urushining bu bosqichida mag'lub bo'lishi aniq bo'lib ulgurgandi. Bu paytga kelib, kommunistik rejim uzil-kesil hokimiyat tizginini o'z qo'liga olgan Xitoy va uning rahbari Mao Szedun ittifoqchilarning 38-paralleldan har qanday shaklda oshib o'tishini, Xitoyga qarshi agressiya sifatida qabul qilishini hamda o'z davlatining bu urushga qo'shilishini aytib dag'dag'a qildi. Ammo AQSh prezidenti Maoning bu so'zlarini real harakatlarga olib kelmaydigan, shunchaki qo'rqitish deb baholadi. Biroq AQSh qo'shinlari Shimoliy Koreya chegaralarini bosib o'tgan 8-oktyabrdayoq Mao Xitoy qo'shinlarini chegaraga yondosh o'z hududlariga to'play boshladi va chegaradan o'tib keyingi harakatlarga tayyor turishni buyurdi. Shuningdek, Xitoy rahbari bu vaziyatda qanday yo'l tutish bo'yicha SSR bilan muzokaralar o'tkazishga kirishdi. Mao Szedun Stalinga yo'llagan maktubida, agar biz AQSh va ittifoqchilarining Koreya yarim orolini zabt etishlariga yo'l qo'yib bersak, tez orada ularning Xitoyga ham urush ochishlariga tayyor turishimiz kerak bo'ladi, degan edi. O'z navbatida Truman ham vaziyatni biz Chicago, New Orleans yoki San Fransiskoda jang qilmaslik uchun ham Koreya yarim orolida harbiy harakatlar olib bormoqdamiz, deya izoh beradi. Mao Stalindan yordam kutib, Xitoy kuchlarini 13-oktyabrdan 19-oktyabrga qadar urushga kirishdan to'xtatib turdi. Ammo Ikkinchi jahon urushida g'olib chiqqan bo'lsa-da, o'ta katta talofatlar bilan chiqqan SSRning yana bir mantiqsiz urushga ochiqdan ochiq qo'shilishi to'g'ri bo'lmasligini Stalin yaxshi anglab yetardi. Qolaversa, prezident Truman general Van de Bergga agar Sovetlar ittifoqi urushga o'z kuchlarini tashlaydigan bo'lsa, Sibirdagi harbiy bazalarni yadro quroli bilan bombardimon qilish imkoniyatlarini ko'rib chiqish haqida topshiriq bergandi. Shunday bo'lsa-da, SSR hududdagi o'z mafkurasining barbod bo'lishiga ham jim qarab tura olmasdi. Stalinning maxfiy buyrug'iga ko'ra, aniq soni ma'lum bo'lmagan ko'plab harbiylar turli niqob ostida yarim orolga jo'natila boshlandi. Shuningdek, MiG-15 samolyotlari havodan turib AQShning F-80 samolyotlarini tutday to'kishga kirishdi. AQSh generallari havoni boy berayotganlarini tushunib, zamonaviy F-86 samolyotlarini ham jangga tashladilar. Koreya osmonida haqiqiy qirg'inbarot boshlandi. Mao ham qarab turmadi. 1950-yilning 25-oktyabrida Xitoyning 270 ming kishilik qo'shinlari avval Birlashgan Millatlar Tashkiloti kuchlari mudofaasini yorib o'tib, AQSh qo'shinlarini kunpayakun qilib tashladi. Koreya Xalq Demokratik Respublikasi va Xitoy yagona kuchga aylanib, qarshi hujumga o'tdi va hech qancha vaqt o'tmay 1951-yilning 4-yanvaridayoq Seul qayta zabt etildi.
AQSh kuchlarini boshqarayotgan general Uoker avtohalokat natijasida halok bo'ldi va ittifoqchilar ham ruhan, ham jismonan tang ahvolga tushib qoldi. Ayni shu kunlarda AQSh hukumati mutlaqo jiddiy tarzda yadro qurolini ishga solish haqida rejalar tuzishga kirishdi. Vaziyat og'irlashgani uchun ittifoqchilar zudlik bilan yangi qo'shinlar tashlashga majbur bo'ldi va endi urush kichik hududdagi haqiqiy qirg'inga aylanib ketdi. Birgina Imjingan daryosi bo'yidagi bir hafta davom etgan janglarda ittifoqchilar tomonidan 20 ming kishi o'lgan yoki asirga tushgan bo'lsa, Xitoy tomoni 70 ming askaridan ajraldi. 1951 yilning iyuniga kelib, har ikki tomon bu urushda g'olib bo'lishi mumkin emasligini anglab yeta boshladi va jangovar harakatlar bir muncha susaydi. Shunga qaramay shimol ham, janub ham milliondan ortiq askarni shay holda saqlab turardi. 1951 yilning 8-iyulida tomonlar Keson shahrida sulh uchun to'planishdi. Qizig'i shundaki, sulh bo'yicha muzokaralar kechayotgan vaqtda ham hududlarda shafqatsiz janglar kechayotgandi. Muzokaralar yirik janglarni vaqtinchalik to'xtatgan bo'lsa-da, ikki tomonning ham qurollari yana 2 yildan ortiq vaqt mobaynida tinmadi. 1952 yilning 4-noyabrida Dwight Eisenhower AQSh prezidentligiga saylandi va saylovoldi va'dasi Koreys urushini to'xtatish choralarini izlay boshladi. Ammo haqiqiy imkoniyat 1953 yil 5-martida Stalin o'limidan keyin paydo bo'ldi. SSRning yangi hukumati bu urushni to'xtatishdan juda manfaatdor edi. 1953 yilning 27-iyulida o't ochishni to'xtatish bo'yicha kelishuvga erishildi. Qiziq tomoni, unga bugungi kunda demokratik davlat sifatida qaraladigan Janubiy Koreyaning o'sha paytdagi rahbari Lee Sin-man urush davom etishi kerakligini ta'kidlab, imzo chekishdan bosh tortdi va Janub tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti kuchlari vakili sifatida general Clark kelishuvni imzoladi. Bu kelishuv ikki Koreyaning urushga qadar chegaralarini qayta tiklash va bir-birlariga o't ochmasligini aks ettirsa-da, amalda tinchlik shartnomasi emasdi. Tinchlik shartnomasiga keyinchalik ham erishishning imkoni bo'lmadi va shimol hamda janub bugungi kungacha urush holatini saqlab turibdi. Bugungi kunda ochiq siyosat va iqtisodni qo'llagan Janubiy Koreya dunyoning eng rivojlangan davlatlaridan biriga aylangani holda, Shimoliy Koreya o'ziga kommunistik mafkurani taqdim qilgan SSR degan davlat tarqab ketganiga qaramay, totalitar rejimdan voz kechmadi. Hozirda 70 yillik sulolaning navbatdagi vakili Kim Chen In tinchlik yo'lida ancha-muncha sammitlar uyushtirgan bo'lsa-da, hanuz raketa sinovlaridan voz kechmagan. Hatto turli davlatlarning uzoq yillik iqtisodiy sanksiyalari ham Koreya Xalq Demokratik Respublikasini tutgan yo'lidan qaytara olmadi. Ko'pchilik nahotki shuncha qudratli mamlakatlar birgalashib, kichik bir davlatni yenga olmasa degan savolni berishadi. Bir necha sabab tufayli amalda buning iloji yo'q. Birinchidan, Xitoy va Rossiya Koreya Xalq Demokratik Respublikasidagi tuzum qulab, janubdagi AQSh kuchlarining o'z chegaralariga kelib qolishlariga har qanday yo'l bilan qarshilik qiladi. Ikkinchidan, Shimoliy Koreya va Janubiy Koreya Respublikasi o'rtasidagi siyosiy, maishiy, iqtisodiy tafovut shunchalik ulkanki, agar hamma qurollardan voz kechilib, do'stona birlashuv bo'lgan taqdirda ham Shimol o'z yuki bilan Janubning shuncha yillik taraqqiyotini osongina yo'qqa chiqarib qo'yishi mumkin. Uchinchidan, Kim Chen In tinchlik yo'ldagi qadamlariga qaramay, asosiy quvvati yadro quroldan voz kechmagan. Bu vosita bilan hazillashish yaxshilikka olib kelmaydi. To'rtinchidan, qachonlardir bir jonu bir tan bo'lgan ikki davlat va xalq o'zi tutgan yo'ldan shunchalar olisga ketib qolganki, endi ularni yagona mafkura ostida birlashtirishni hech kim tasavvur qila olmaydi. Beshinchidan, Koreya muammosi saqlanib turishdan manfaatdor kuchlar bor. Chunki ziddiyat bo'lgan hududga harbiy kuchlar olib kirish, o'ziga og'dirish va ta'sir doirasini oshirish imkoniyati tug'iladi.